Salom do'stlar, bugungi videomizda sizlar bilan MySex serverida maza qilib Box PP anaqa rejimini o'ynashga harakat qilamiz va maza qilib ko'rishinglarni tavsiya qilamiz va oxirigacha ko'ringlar. Ну, qiziq bo'ladi deb o'ylayman. Oho, oho, oho. Salomlashib qo'y, Saloh. Hammaga salom, sizlar bugun sizlar bilan Saloh Bekovich. Bugungi videomiz boksda nima qilish kuchayish. Menga qara, menga qarab gapir, o. Давай boshlab. Tabriklayman, men 18-level bo'ldim. Tepada ham avval ko'rishinglar qo'y, давай aytdi. Men bittasini yalang'och bo'lib turib ikki marta o'ldirdim. Saloh videosida ko'rsanglar ham bo'ladi. Uy, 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 uy. Undan keyin man bolalar ishonuvlar yalang'och bo'lib turib Bitta temirkani o'ldirdi. Ha, minus qildi. Endi щит i ham bor edi, to'g'rimi? Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Jahli chiqib ketdi amini. Hop, aytamiz. O, qara qilishni nomini qara, eydingmi? Hazillashdim. De. Nega serverimizga yomon xalaqit beradi bu? Fort, Koreni anaqasi. Просто Faqat bekor aytdim. Mani o'ldiradi endi. Alohida mani. De, alohida mani o'ldiradi. Voy, mana Ford qo'li o'lyapti. Voy, Ford qo'li teammisan? Nima biza bilan teammasan? Misha. Mana Misha ham qanaqadir anaqalari bor ekan. Yoz boqilib. Oho, bu bizani faqat o'ldiradi. Hop, Saloh. Yonma yo'lga bitta qildim. Buni dastidan qilib bo'lmaydi ekan. Buni dastidan kill qilib bo'lmaydi. Yo, sani akkaunting qotadi, Saloh, bilmayman nimagadir. Lekin menda 60 FPS, mana bu yerda qotardi sanda. Oh, ye. Do'stlar, aytgancha mana bitta zo'r gapi bor do'stlar sizlarga. Nima desanglar do'stlar? Hozir ko'rsataman. Ye. Hop, ko'rasan. Saloh anu броня ni bergin, men jonini to'ldiraman. Броня ni bergin. Anu netherite voy. Uy, Misha. Misha yana bitta jonini qoldirib, lekin uni Mana klaviatura chiqib ketdi-yu bosilganingdan. Chiqib ketmasa bo'ldi yaqinda. Ye. O, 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 ye, ye, ye. Bitta Saloh bersangchi. Berasan? Anu броня ni trade'dan tashlab ber. Trade'dan tashlab ber. Qancha Saloh trade? Bo'pti Saloh, bo'lgan. Dur. Броня ni jonini to'ldirib berardim mayli. O'zi qolmadi Saloh. O'zi qolmadi. 16 16 bo'pti Saloh. Hop, trade Skill level necha o'rtasani? Menda 50. 56. Уже yetaman. 74, 77 ku. 76, 75 menda skill level. Bo'pti, kelgan. Saloh, qanasan? Tepaga chiqqan броня. Mishachi eng yoqtirmagan Misha bor. Bo'pti, ber. Давай mana. Броня ni ol, броня ni ol. Броня ni ol. Minuslikmi? Ha, tashlab yuborma menga, o'zim trade tashlayman. Tashladim. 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 Bar tasha qoling. Shift bilan ol. Ko'p qiyin. Давай. Yozishing qiyin a. Shift bilan olsam bo'ladi. Hammasini to'ldirish shartmi? Voy, nima bo'lgan, mama? Qilich. Bitta qilichingda ham bor edi, mana shu ismi. Mana shu ismi. Mana shu yerda turib tur, yur ketimdan yurgin. Klaus 12'da super target deb qo'ygan. Bo'lsam teamdan chiqaraman man. Na, na, na. Chunki qarzdayman men. Qarzim bor undan. Opa, mana buni otib olish kerak bo'ldi. Uy, Misha, Misha. Sof. Sof. Oh, qiynaldim. Oh, yeah. TM HS, TM HS. Qara, mana qochib bilaman. To'xta, netherite yo'q, netherite. Right. Judayam ijaz. To'xta, mana shu yerda turib tursin. Mana shunaqa sizlarga life hack ko'rsataman. Qilichingni? Qilichingni jonini to'ldirmamas ekan. Bo'lmasa ekan, Saloh qiliching. Ikkita udarda yotqizar ekan. Bir shunaqa solib qo'yib, прям. Salohni ham chetga qo'yib qo'ying броня ni. A? O'zingda tursin keyin броня. Opa, ketdi. GG boys. Saloh, броня bilan sakrayapman pastga. Targeting ketadi, super target. Kim yozgan o'zi, Saloh? Ha. Qanisan, qanisan, qanisan? 39 опыт ga yozganman. 39 ta опыт im ketgan. Uy, meru. Shulker borda. Ey, yo, yo, yo. Nima, ey, yo, yo, yo. Qanisan? O'ldingmi? O'ldingmi? Nezaritdaman. Tamam, nishon. Ey. Hazillashdim, nezaritdaman. Bo'l, keyin ketib qolma, ketib qolma. Ma. Voy, trade tasha, Saloh, trade tasha manga. Nima qilich kuchaytirib bo'ladi? Qilich bo'lmaydi ekan. San 39 tani kerak ekan. O, qilich ismi Klaus. Klaus 12 ta super target. Bo'ldimi? Tugadimi? Opa. Orada Chrome MC cheater ekan. Fu. O'zi bugun ertalab ikkita anaqa qiluvdim. Hop, hop, hop. Voy, Misha. Minayim kelmay ketyapti shu bu serverda bor-u. Unaqa qilib. Men buni броня ni kiyib chiqaman ertaga do'stlar, videodan keyin do'stlar, videoda. Agar mana shunaqa like yig'sa nechtadir ham. Bugun o'zida ham chiqarib yuboraman so'rim Saloh. Agar sizlar anaqa xohlayotgan bo'lsanglar, mana shu броня ni kiyib tushganimni xohlayotgan bo'lsanglar, no, like bosinglar. Ey, yo, yo, yo. Like bosinglar. Uzun bo'lmas, iltimos. Bo'ldi, uzun bo'lmaydi, Saloh. Qiynalib ketamiz bizlar. Va, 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 va. Kelyapti Saloh. Voy, Bajanangga uramadi. Voy. Uramadi. O'rtoq qara Yedi telefonni bola. Baxtiyorim 9 o'ldirdi. O'ldirdimi? Ay! Mero o'ldirolmayaptim hammani. Hayu es. Qotib qoldi. Voy, soft. Do'stlar, soft bilan kiramiz endi. Saloh, soft bilan bitta video qiling. Просто soft. Yana mashina qiynalib o'ynayman. O'ldirib tashla, bo'ldi. O'rta bitta almazli kiyim olgan odamni o'ldirdi keltirib. Saloh hozir soft bilan kiradi-da. Prям hammani qoqadi. Saloh hammadan alamlarini oladi. Ham Mishadan oshim kerak. Ayniqsa Misha. Misha Eng bechora. ko'plari Misha bo'ladi. Bu Misha mazasi qochadi. O'ldirdim, kam kroninki qoch. Bo'ldi, uchta kill. Ya. Qoch, qoch, ya. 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 Hozir menga chiqadi. Sen qochir. Sen nima bu? Nima qochasan bir yig'in? Qochgim kelib ketyapti. Yo'q, nimadir topib oldingmi? Mero, F3 bosuvdim, adashib ketdim. Latbek degani tushdi. O'limga, просто так, o'lim uchun tushdi. Sen de ben vururum, ben vururum. Mishani qilaman, vururum. Yo'ma-yo, броня sini ko'rdingmi? Броня si, o, yoyib qo'ydi, jinni yoyib qo'ydi. Yo'qmi? Yo, MVP, menimcha. Bor o'zi. Voy, yig'ib ketdi Mero. Yo'q, yig'ib ketmabdi. Bitta boltasi qolibdi. Ha, MVP ekan. Tepaga qur, tepaga qur. Ben o'zim qoqaman. Sen o'zing qoq. Bola, bola, bola. U yordam. Bot ekan, ha? Saloh, help me. Help me. Bot ekan. Shogirdlar. Shogirdlar. Oo, qaramaysanmi? Oltiga bir chiqyapti, boru. Voy, meni ham jonim yo'q. Nima, nima? Nima, aynan nima, bular qasos bormi? Endi hamini olib chiqaman, ishonurlar, donatorlar. Bo'ldi, yordam. Bo'ldi, mana, mana, mana sanga, mana sanga. Mana, yordam kerakmidi? Bo'ldi, mana, Saloh, o'ldirding. Jonini kamaytirib beraman. Bo'ldi, o'ldirding. Mani qoch. Sorry. Ovqat kerak? Bora qol. Ketsa, man o'zim Crown MC nima qilay? Bilmayman. Me, ovqat, me, ovqat. B B B B B B B. Ol, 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 ol. Bo'ldi. Jonni kamaytirib berdim. Jonni kamaytirib. Bo'l, o'zing o'ldirur, bo'ldi uni. Men Bu yoqqa. kuchliroqlarni qarayman. Jonni qara, bo'pti. Saloh, bye bye. Bye bye, bye bye, bo'pti. Saloh, bye bye. Tepaga qur, tepaga qur, hamma. Hop, ikkita jon bilan tepaga qurib qochdim, bittasini o'ldirib. Bitta Bo'ldi, jon. Almazli, anaqa topdim, almazli oyoq kiyim. Beraymi senga? Kerak emas. Kiy, eladi ekan. Serios, o'zing kiy olur. Yaxshi. Bile, o'ldirib qo'ydi. Ahmoq. Shuncha narsa, ma. Bittasi. Aerocraftni o'ldir. Aerocraftmidi? Mani o'ldirganni o'ldirib yubor. Oyoq craft ekan. O'ldirdingmi? Boltamni oldingmi? Qo'rqoq yo'qsam qochib ketdi. O'ldimi? Yo'q. Bo'ldi ana. Yaxshi, hop. Bo'ldi, TMC'si bor buni. Bo'ldi, solib qo'ydi TMC'siga. Kim jinni bu yuraveradi manga. O'rtoq Crown MC help. Crown MC. Agar kompyuterda bo'lsam borib yirtaman man. Yirtuvchi odam bo'laman. O. Killer bo'laman. Yomon. Hammasini yordi, voy, yur ketdi anita. O, anaqa kallalilar turgan ekan. Ha, Misha, Misha. Qanani yaqinda o'lishlar bo'yicha Guinness rekordlariga kirib ketaman bor. O'lishlar bo'yicha Guinness rekordlari. Nima mishkini bor. Voy, urdi, o'lib qoldim. Nimalarni biladi? Birdan oyog'im sindi. Bu oyog'im, bu. Serios. Bu oyog'im sindi. Sindi ham o'lding. Omading kelibdi demak. Skill level necha? Skill level 50. 50 mi? Hı. Qaysi biri? Nima mana shu? Skill level uncha men bilmayman. Skill level menimcha nima edi? Bloklarni qilay yo bloklamish daraja anaqalar Kimni edi. chop bordim beshara. Kimni chop? Misha seni o'ldirdi-ku. Misha lekin killni yomon chopdim. Hop. Hop, hop. Me senga olam. Me. Bor o'yna. Hop, bizga hop, hop, hop. 99 maniki. To'y. Maniki nechtaki maniki. Bo'ldi, o'ldirdim. Krovunni killini ham chopdim. Maniki bir O'zini ham chopdim. O, mama qayam olganman de, ismi nima? Nima edi ismi? Qatlam bilan. Qotil tabda ko'rinadi. Kosmetika degandek ko'rinasan. Men bilaman 300 coin yo'q. Men ham qachon qotil bo'lar ekanman dedim. Duo qilib yuraman. Bu ham hechimiz emas. Ertaga shu Dale case sochaymi? Voy, bu o'ldirib bo'lmayapti-yu buni. Voy dalli. Keyin bir kudib qo'ygan. Uni ustiga. Shon jonim 05. Ha, bo'ldi, redis. Mana mishgan. Ha. O'zingni bos. Shuncha kil qo'ysan. O'lmayapti. Kim? Beshik ursa ham. Shu judalikcha ham. Qotib qolsa-chi, qotib qolsa-chi, o'lib ketaveradi u. Bilet eng kuchlisi deyman deb. Ja, mana shu, ja kuchli. Mana shu mishalacha hech to'p o'lganga kirmagan bo'lsa kerak deb o'ylayman. Ha, top killga kirgan. Ha, top killda aniq kirgan. Guinness rekordiga kirgan. Bola deyishadi, bundoq yozsanglar bor, Minecraftda Guinness rekordiga kirgan. Do'stlar, sizlarga bitta bag mana. Mana. Bemalol tepaga qurib ketyapman. Xayrlashib olamizmi? Voy, men Misha, Misha. Man o'zbek boy anaqasi chiqib ketsa-da, qo'lidan yomon omadim kelardi-da. Qanchama? Qilma. Yo, mama shalkeri, shalkeri. Al, 8 ta fokus, ana 6 ta super. Opa. Opa. Op, op. Opa. Hammaga endi trade berib chiqaman. Jigarim. Mana sizga trade. Berdim. Hamma trade berib chiqsin bo'larkan. Hammasiga bittadan oladi. Deb bo'lib ketadi hamma yo. Azizbek. To'g'risi. Bo'ldi. O'sha videoni tugatamizmi? Do'stlar, ko'rasizlar, mana 7 ta, 5, mana 5 ta, hozir 5 tasini bajarib qo'yaman o'zim. Просто sal ham zerikib ketdi уже. Yana 60 ta anaqa odam o'ldiraman do'stlar, o'zi ertalabdan boshladim. O'zingni o'l. Ha, Saloh, yonimga kel. Yana 60 ta odam o'ldiramiz. Sam hazil videoni o'chirib, do'stlar, keyingisini eventni bajarib, keyingi questni bajaraman man. O'rtoq. O'sha 60 ta odam yana o'ldirishim kerak, 100 tani. Yonimga kel, bo'ldi, videoni tugatamiz. Ha? Kirgaz toshli ekan, temir qazmoqchi ekan. Dai, borib kelib kelamiz. E, hazil, ya. Давай, ketdi, yonimga kel. O'tda emas. Mayli, o'sha yerda videoni tugataveramizmi? Bo'ldi, o'sha yerda Saloh aytgan joyda. Давай, qayerda? Et. Bo'ldi, o'sha yerda. Xayr, do'stlar. Mana shu yerda броня ni yech, броня ni yech. Mana Mametga kiraylik, Mametga. Прям yonimga kel, yonimga turib ol, yonimga turib ol. Bo'ldi, turib ol yonimga. Voy, turib ol. Yonimga turib ol. Bo'ldi. Hammaga xayr bo'lsa, bugungi video shundan iborat edi. Agar video sizlarga yoqqan bo'lsa, like va obuna bosib qo'yish esinglardan chiqmasin. Xayrlash, iflos. Xayr. Ciao. Tugadim.